Surxondaryo viloyatida yuqori malakali kadrlar tayyorlashni kengaytirish maqsadida Denov tadbirkorlik va pedagogika instituti tashkil etilgan edi. Kuni kecha muassasaning tadbirkorlik va boshqaruv fakulteti uchun 1200 o'rinli zamonaviy yangi o'quv binosi hamda talabalar turar joyi foydalanishga topshirildi. Hozirgi lavhamizda shu haqda so'z yuritiladi. Denov tadbirkorlik va pedagogika instituti uchun zamonaviy o'quv binolari, raqamli iqtisodiyot markazi hamda talabalar yotoqxonasini o'z ichiga olgan 63 milliard 279 million so'mlik loyiha amalga oshirildi. Bu yerda talabalar bir vaqt o'zi tahsil olishi, yashashlari va o'zlarini mustaqil ta'limini rivojlantirish uchun imkoniyatlar bor. Ilmiy tadqiqot sohasini olib qarasak ham, ilmiy salohiyatning o'sishi, alohida loyihalar doirasida o'sha hududda mavjud qishloq xo'jaligi iqtisodiyotga doir masalalarda hamkorlikda loyihalarni yo'lga qo'yganmiz. Bugungi tezkor davrni axborot texnologiyalarisiz tasavvur etib bo'lmaydi. Dasturlash hamda IT sohasi bo'yicha chuqur bilimga ega bo'lish va yangi loyihalar ustida ishlash, ularni yurt farovonligi hamda mamlakat rivoji uchun tatbiq etish zamon talabi. Ayni maqsadda mazkur oliy ta'lim muassasasida tashkil etilgan raqamli iqtisodiyot markazi ham barcha zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan. Bu yerda talabalarimiz bilan biz hozirgi kunda Unique Turizm loyihasi bo'yicha ish amalga oshiryapmiz. Unique Turizm bu qonoq turizm degan ma'noni anglatadi va bugungi kunda buni onlayn platformasi va geolokartasini ishlab chiqyapmiz. Bundan tashqari loyiha doirasida talabalar bilan Surxon vohasida o'tgan ajdodlarimizni, asori atiqa va milliy qadriyatlarimizni sahnalashtirish, ularning geokartasini ishlab chiqish, manzilli sayohat dasturlarini ishlab chiqish bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Pedagogik amaliyotlar, dasturlar, ishlayotgan to'garaklarning barchasida biz imkon qadar talaba yoshlar bilan axborot resurs markazlarini qamrab olgan holda ishlarni amalga oshirib boryapmiz. Denov tadbirkorlik va pedagogika instituti yangi binosida 30 mingdan oshiq bosma hamda 14 mingdan ziyod elektron kitoblar fondiga ega axborot resurs markazi ham faoliyat ko'rsatmoqda. Kutubxonamizning shart-sharoitlari juda ham a'lo darajada deb bemalol ayta olaman. Boshqa institutlar bilan onlayn tarzda o'zimizga kerak bo'lgan kitoblarni almashib foydalanishimiz mumkin. Ma'lumot o'rnida aytish joiz, Denov tadbirkorlik va pedagogika instituti tarkibida 4 ta fakultet, 12 ta kafedra bo'lib, jami 7000 nafardan ortiq talaba yoshlarga 180 nafar professor o'qituvchilar ta'lim berib kelmoqda.